Assalomu alaykum, qadrli obunachilar. High-tech variantda, xudo xohlasa, tunikafonimiz ichkari qismlari o'z nihoyasiga yetdi. Bu joyimizga oq 0,4 qalinligi, tunikamizni qalinligi. O'stirmamiz 1,25 santimetr. Shu joyimizga ikki pog'onalik, xudo xohlasa, go'zal ko'rinishdagi tunikafonimizni qilib berganmiz. Tunikafonimizni bir kvadrat narxi 135 ming so'm. Xizmatimiz, xudo xohlasa, butun O'zbekiston bo'ylab amal qiladi shu yilda. Ichkari qismlari, liniyalari ham, xudo xohlasa, чёткий holatda. Tashqari qismlari qatilish jarayoni ketyapti. Tashqari qismlari joyimiz 70 santimetr chiqqan. Shuning uchun shunaqa bir pog'onali variantida qilib beryapmiz. Bu ham, xudo xohlasa, juda go'zal ko'rinishda chiqyapti. Choksiz tanlovlar o'rnatib berganmiz. Choksiz tanlovlarimiz 1 metri 70 ming so'mdan. Buni choklidan nima farqi bor deganlar uchun, bu 0,4 qalinlikda bo'ladi. Keyin stigi bo'lmaydi. Shu joyimizga bir dona butun holatda chiqarilgan. Xudo xohlasa, sizlarga ham shunday xizmatlar kerak bo'lsa, pastdagi raqamlarga bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin. Qatirish jarayonlari.